Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaring mumkin, juda ham sifat a'lo darajada. Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar va kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Boda kompaniyasidan navbatdagi maxsus yangi Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni original zavoddan kirib kelgan Boda kompaniyasidagi mana shu ikkita yangi modelimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu modelimizni tanishtirishda men sizlarga aytib o'tmoqchimanki, ranglari juda ham neobichni ranglarda olib kelingan, ya'ni O'zbekistonga ushbu mahsulotimizdan 3-4 xil ranglar kelgan, ya'ni hammasi o'ziga xos holatga ega, ya'ni ko'rinishdan o'zi mahsulotni sifatini anglab oladigan darajadagi ranglar ishlatilgan. Undan tashqari umumiy ko'rinish hamda motor va ba'zi bir detallariga Boda kompaniyasi siz aziz kuzatuvchilar uchun 1 yil kafolat muddati bermoqda. Akkumulyatorga bo'lsa 10 kun muddat bermoqda, sababi 10 kunda o'zini ishlash jarayonlarini ko'rsatib bera oladi. Hurmatli kuzatuvchilar, umuman olganda mahsulot juda ham a'lo darajada. Orqa qismlariga alohida setkalari va undan tashqari orqa o'rindig'ini tushirgan holatda sizlar bemalol yuk solib ketadigan qilib qo'ysalaring bo'lar. Oldi savatlari ham bor, oldi savatlari ham juda ham baquvvat qilingan. Misol tariqasida mana men sizlarga ko'rsatib berib o'taraman, mana. Umuman hech nima qilmaydi. Mahsulot sifati a'lo darajadaligini mana shu yerdan ko'rsalaring bo'ladi. Bundan tashqari tormozlari qo'lda va oyoqda ham tormozlari mavjud. Plastik detallari ham alohida mavzu, juda ham qattiqlari, ya'ni eng sifatlilari ishlatilgan. Bundan tashqari, hurmatli kuzatuvchilar, motor quvvati 1000 Watt, akkumulyator 60 volt 20 amperli, maksimal tezligi 40, yurish davomiyligi 50 km'dan ko'proqni tashkil qiladi. Tablolari ham o'zgacha tablo, ya'ni o'zgacha dizaynda ishlangan, juda ham sifatli. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, narxi 750 dollarda qilib beraveramiz. Mana shu 750 dollarga sizlar haqiqiy sifatni sotib olib turgan bo'lasizlar. Sababi kelib, o'zlaring o'tirib, minib, tekshirib ko'rganlaringdan keyin bunga ishonch hosil qila olasizlar. Telefon raqamlarini mana shu pastda yozib qoldiraman. Undan tashqari, mana shu bemalol 3 kishi o'tirib ketsa, undan tashqari kichik nevaralar uchun oldinda ham mana shunday o'rindiqlargacha bor. Navbatni keyingi skuterimizga beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaring mumkin, juda ham sifat a'lo darajada, baquvvatligiga Boda kompaniyasi kafolat beradi. Kuzatuvchilar, navbatdagi modelimizni ko'rishlaring mumkin. Ushbu modelimiz ham o'ziga xos tarzda, ya'ni Boda kompaniyasining o'zidan to'g'ridan-to'g'ri O'zbekistonga yetkazilgan model hisoblanadi. Sifati juda ham a'lo darajada, undan tashqari barcha elementlari va ranglarini aytmaysizlarmi, ranglarni ko'rishlaring mumkin. O'ziga xos neobichni ranglarda ishlangan, ya'ni barcha yoshga tusha oladi. Yosh katta otaxonlarimizga deymizmi, onaxonlarimizga deymizmi, undan tashqari yosh oilalar uchun ham mos kela oladi. Men hozir sal to'laroqman, mana o'tirganimni ko'rishlaring mumkin. Orqaga yana bir odam o'tirsa bo'ladi o'zi aslida. Ikkinchi odam uchun mana suyang'ichlargacha bor. Temirlar ham juda baquvvat qilingan. Mana bu yerga ajoyib jabraga o'xshagan yo'nalishlar qilingan. Undan tashqari oyoq ostidagi poli qismiga maxsus gulga o'xshagan ishlov berilgan. Maksimal holatda ushbu mahsulotimizni konfiguratsiyalarini aytadigan bo'lsak, hop, motor quvvatimiz 600 wattli qilingan. Akkumulyatorimiz 48 volt 32 amperli. Bemalol sizlar 50 km'ga yaqin bo'lgan masofani bosib o'tsanglar bo'ladi. O'zi aslida undan ham ko'proq. Undan tashqari oldi faralarimiz 3 lupali qilingan. Tablolarimiz eko tablodan qilingan, ya'ni bu nima desalaring ko'zga og'riq bermaydi. Juda ham sifatli. Orqa qismlari ham umuman olganda juda ham chiroyli qilingan. Orqa qismida ko'rib turganlaringizdek bachokchalari bor. Bachokchalar ochiladi. Undan tashqari sedina tagiga narsa qo'ysanglar bo'laveradi. Sedinalari ham alohida bitta mavzu. Kojaga o'xshab, juda ham haqiqiy koja o'zini. Ko'rsalaring ko'zi kojaga o'xshab deyman. Haqiqiy koja o'zi, turishi juda ham sifatli. Uchinchiga yorilib ketib qolib, yirtilib ketib qolmaydi. Orqa faralari ham juda ham neobichni qilingan. Ko'rganda odamni ko'zi quvnaydi. Hurmatli kuzatuvchilar, mahsulotimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 650 dollarni tashkil qiladi. Bu bo'lish narxi. Sizlarni vaqtingizni olmagan holatda men bo'lish narxlarini aytib o'tyapman. Tormoz sistemalari ham o'ziga xos, oldi, orqa hamda oyoqda baravarga ishlovchi maxsus tormozlargacha bor. Mahsulotimiz konfiguratsiyasi juda ham keng. Umuman olganda mana shu turishiga, ya'ni ranglari o'chib ketmasligiga, motoriga 1 yil garantiya beramiz. Buni ham akkumulyatorga bo'lsa 10 kun muddat beramiz, ya'ni o'zini ishlab olishini ko'rsatib o'tish uchun. Mahsulotimiz orqaga oldinga harakatlana oladi. Ba'zi birlarda bu funksiya yo'q, lekin bunda bor. Поворотный deymizmi, barcha sistemalari mavjud.
aloqaga chiqib, telefon raqamini pastga yozib qoldiramiz. Telefon qilsanglar bo'laveradi. Bododan uzoqlashmanglar. Xudo xolasi bundan ham zo'r yangiliklar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.